Shu taomni 30 minutda tayyorladim desam ishonasiz. Bo'lmasa videoni oxirgacha tomosha qiling. Xuddi shashlik ta'mi keladigan kateterlar tayyorlaymiz. Ishimizni bismillah deb boshlab, videoda ko'rsatilgan mahsulotlarni chopperda yoki mesorobkada chiqarib olamiz va qiymamizga qo'shib, tagiga ko'ra tuzlaymiz va shashlik preparasi hamda moyimizni qo'shib olib, yaxshilab qiymamizni urib-urib pishitib, aralashtirib olamiz. Kateterlarimizni bir-biriga yopishib chiqish siri ham mana shunda. Ana endi listimizni biroz moylab olamiz. Kateterlarimiz bir xilda chiqishligi uchun men qopqoqdan foydalandim. Judayam zo'r lifhaklardan biri. Yaqinlarga ham videoni ulashib qo'yinglar, duo oladigan retsept. Kateterlarimizni birin-ketin yasab olib, qizgan duxovkamizda 20 minut davomida 180 yoki 200 gradusda qizartirib pishirib olamiz. Ya'ni duxovkangizni pishirish texnikasiga qaraysiz. Ana endi guruchli garnizni tayyorlab olamiz. 1.5 osh qoshiq sariyog'imizda guruchlarimizni chiroyli qilib, suvlari qochguniga qadar 1-2 daqiqada qovurib olamiz. So'ng guruch miqdorida suv va tabga ko'ra tuzlarimizni qo'shib olib, ustini yopib, past olovda dimlab pishirib olamiz. Mana bu arada kateterlarimiz ham pishib chiqadi. Bilasizlarmi? Xuddi ta'mi shashlikni ta'miga o'xshab chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham zo'r retseptlardan biri. Tayyor bo'lgan taomimizni chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Men yana karamli, mazali salatcha bilan birgalikda tortdim. Azizlarim, mazasiga keladigan bo'lsak, haqiqiy jonni rohati. Guruchlarni aytmaysizmi? Dona-dona bo'lib, sachralib turadigan guruchlar bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring, inshaalloh sizlarda ham bitta o'xshab chiqadi.